Assalomu alaykum. Dangal loyihasi navbatdagi son. Bugungi dangalning mehmoni ustozimiz, sharhlovchi, adabiyotshunos, shoir va ustozimiz Xayrullo Hamidov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Tig'iz vaqtingizni ayamiy tashrif buyurganingiz uchun rahmat kattakon. Salomat bo'linglar. Eslatib o'tamiz, ushbu intervyuni siz eksklyuziv ravishda birinchi bo'lib Beeline TV'da tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari Beeline TV Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL va 130 dan ortiq sport turlarini jonli efirda namoyish etadi. Shuningdek, seriallar, yangi chiqqan konsertlar, umuman barcha eksklyuziv materiallar aynan Beeline TV'da obuna bo'lishni unutmang. Biz esa suhbatni boshlaymiz. Siz juda ham harakatchan odamsiz. So'nggi bir oy ichida qayerlarda bo'ldingiz, nimalarga ulgurdingiz? Marshrutini tuzib ko'raylik. So'nggi bir oy ichida Andijonga bordim. Muhammad Yusuf roliga baholasida bordim. Keyin hazillashib ham qo'ydim, mana nima borardim, bilib qo'yinglar deganda. Keyin bir oy ichiga menimcha Ramazonning ikkinchi qismi ham kiradi, umra ham bor. Bo'ldi asosan. Va shu yerni o'zida ancha-muncha narsaga ulgurdingiz. Xo'p, mana shu hayot tarzi, hozirgi hayot tarzi sizni ijodingizga qanchalik plus yoki qanchalik minus? Masalan, siz masalan xotirjam, tinch o'z uyingizda o'tirib ishlaganingiz sizga ko'proq ilhom beradimi yoki mana shunaqangi hayot? O'zbek shunaqa. Ya'ni ko'proq uyda ishlayman. Sport telekanalda muayyanda asosan sharhga boraman. Ko'rsatuvli bo'lsa ko'rsatuvga boraman. Shuncha ko'rsatuvga ham chaqiraverishadi bemalol. Hazirlashadi, dazmolda ham chiqmayapti deb. Men yaxshi grafik qilib olganman o'zimga. Hali ijodkor grafiki bormanda. Shuning uchun ba'zi do'stlarimiz ham havas qilishgani bor-ku, juda ko'p aytishadi. Balkim bu yoshga bog'liqdir. Masalan, hozir televideniyada ko'rsatuv qilish mumkin, menga juda ko'p aytadi sport telekanali rahbari. Faqat bir yoshlikda qilinadigan ishlar borda. Masalan, uyda xotirjam YouTube chiqib qoldi-ku. YouTube bilan shu taksi Yandex chiqib qoldi, men baxtim bo'ldi-da. Dastlabki davrida yashab turibmiz, xotirjam o'yin tugagandan keyin qilish mumkin. Unga juda katta bir texnika shart emas, dizayn shart emas. Balkim kimgadir shartdir, kimdir o'ziga zo'r sharoit qilib oladi. Lekin menda kelib ketaveradi deb o'ylaymanda. Shu paytgacha bo'lib turibdi-yu. To'g'ri dizayn qilsa yanada yaxshiroq bo'ladi, yanada sifatliroq bo'ladi. Buni inkor qilmayman. Lekin meniki menimcha haqiqiy ijodkorlar muhiti. O'zingizga ham ko'p aytaman. YouTube'dagi roliklaringizda masalan aynan youtuberlar qo'llaydigan qoidalar bor. Masalan, birinchi soniyada kadrni almashtirish, rasmlar, videolar bilan boyitish, tomoshabinni ilk 15 soniyada ushlab qolish. Bunaqa narsalarni birortasiga rioya qilmaysiz. Bu nafaqat YouTube'dagi chiqishingizda, Telegram'da ham umuman imkon qadar mana aytmoqchi bo'lganim, o'z uslubingizni moslashtirishga harakat qilasiz. Ya'ni hozirgi trenddagi narsalarni emas. Va shunga qaramasdan hech bir platformada men hali ko'rmadim sizni reytingingizda pasayish bo'lganini. Buni siri nimada? Yo bu duomi eskichadanmi? Buni siri nimada? Chunki hozir ko'ryapsiz, yangi podkastlar chiqyapti, yangi proyektlar chiqyapti, hamma tepaga intilyapti. Tepada eng mahkam turgan hozir siz. Endi har bitta ijtimoiy tarmoqqa to'xtaladigan bo'lsa, endi bu yerda baribir hali ham futbol sharhlayotganimiz va e'tibordaligimizda endi asosiy shu. Shuni siri nimada? Shunisini televideniyada ishlayotganimda endi baribir ham. Oldin ham bitta misol keltirdim-u. Bir qaysidir aktrisa yoki qaysidir aktyor teatrda 2 million, 3 millionga o'ynashi mumkin, lekin shu teatr uni asosida baribir. U to'yda 1000 dollarga, 500 dollarga yurishi mumkin, lekin teatri bo'lmasa, u keyinchalik to'yini ham yo'qotadi. To'yini yo'qotishi mumkin. Bir yil o'tib turib yo'qotishi mumkin. Muntazam xalqni e'tiborida bo'lib turish. Endi hozir bu har xil terminlar bilan ishlatiladi, hype yoki boshqa narsa, trend degan so'zda bor. Men amal qilaman, juda ham, masalan, yoshlar uslubidagi bo'lmasa ham, lekin
o'sha tomonlarni inobatga olaman. Ya'ni har doim e'tiborda bo'lib turish kerak, har doim video qo'yib turish kerak. Bu ham o'sha turk milliga kiradi, baribir bir qismi kiradi. Lekin ularni qila olmasligimning sababi boyitdim, men o'z YouTube ga chiqishni boshlaganimdan beri birinchidan to'g'ri ochiq aytish kerak, saytlarni, YouTube kanallarini hisobga olmasa, Slanki bor, yana boshqa saytlar bor. Futbol saytlari emas, lekin ijtimoiy saytlar, futbolni ham yoritib turadigan saytlar bor. Ular ham misol uchun shaxs emasdi. Agar shaxslar ko'p YouTube kanal ochganida hozir, endi buni ochmaganiga yetarli sabablar bor. Biz ochgan paytimiz hozir urush bo'lmayotgandi, monetizatsiya bor edi. Va birinchi, ikkinchi, uchinchi oyda juda katta daromad topilgan, haqiqatdan ham. Hattoki bir kimdir 5000 dollar ham topdik deb aytdi-yu intervyuda. Avrol Muxtorali domla. Hozir esimga tushdi. Kim aytgan islomiy qolib. Bu bo'lgan haqiqatdan shunaqa voqea. Ya'ni o'sha fevrallarda bo'lgan. Keyin o'sha fevraldan boshlanib ketdi. Ahmoqona urush. Bundan keyin biz aynan YouTube olamimiz zarar ko'rdi. Eng ko'p zarar ko'rgan o'zbek YouTube segmenti deb o'ylaymanda. Buni endi bilmasdik-ku, men muxlislarga tushuntirish uchun aytyapman. Birinchi navbatda O'zbekistonda o'z monetizatsiya yo'q. 40% ketib turibdi. Rossiyadagi o'zbeklar ko'radigan, aslan Rossiyada ko'radi-da endi 40% jamancha 35-40%. Ularning ham monetizatsiyasi o'chirilgandan keyin umum 80% ketdi. 20%ga ishlash uchun odam ozgina fidoi bo'lish kerak. To'g'ri, o'sha paytda agarda misol uchun bir yillar shu muhit bo'lganida, bir yillar haligi 80% kelib turgan. Kelib turganida o'ylashimcha keyinchalik oldiga reklamani topib ham, boshqa topib ham qolardi ko'pchilik. Men esimda juda ko'pchilik o'sha sport sharhlovchilari ham, sport jurnalistlari ham YouTube kanal ochishni boshlashdi. Aktivlashmadi, lekin fakt boshlashdi, harakat boshlandi. Ha, lekin ko'rdi, qilib yurishdi. Ammo prosmotr juda kam bo'lgandan oxir tashavoradi odam. Masalan, menda ham hozir prosmotr 1000 lar atrofida bo'lsa, men ham qilmay qo'yishim mumkin-da. Menda endi aniq raqamlar bordi. Aniq raqamlar borligi uchun ham baribir to'xtata olmayman. Keyin ba'zan reklama bo'ladi, ba'zan reklama bo'lmaydi. Shu tomoni bor, lekin masalan, hozir reklama yo'q. Bitta reklama ketadi boshida, bu hamkorimizniki, ana pul olib keladigan boshqa tomondan yo'q. Kelsa ham qilaveraman, kelmasa ham qilaveraman. Chunki keyinchalik kelishi uchun ham hozirgi kunda ikkinchi sababi deb o'ylayman, qilaverishimni ko'proq sababi juda fidoi yasam o'zimdan. Boshqa kontentlarni kamligi ham. Boshqa tomon hali yetarli emasdi. Yetarli emas paytda, masalan 80 ming kimdir meni ko'rib turgan bo'lsa, men Rossiyada bo'linib ketgan-ku. Kecha kimdir aytayotgandi, Lukomskiy shuncha video qiladi, siznikidan prosmotr kam. Endi u aniq kun professor bo'lib ketgan, boshqa bo'lgan. Nega shunaqa dedi? Endi ularda bo'lingan dedim. Bo'lingan. Men Kirill Haytni kuzataman, Lukomskiyni kuzatmayman. Ha, Kirill Hayt ham, masalan, shu o'zini prosmotr mana kamroqda. Shunaqa. Bu degani mendan yomon degani emas. Men bizda auditoriya faqat shu yerda jamlanadi yoki futbol plus yana sizlarda yana 3 ta 4 ta joylar bor va keyin Yevropa futboli kamda bizda. Har muxlisda o'zbek futbolidan ko'ra men bu narsa bilan aytmoqchi emasman, juda e'tiborni Yevropa futboliga qaratib yuborishingiz kerak yoki boshqa saytlar. Baribir o'zbek futboli muhim, o'zbek futboli uchun fidoilik qurish kerak. Bu tomondaman. Lekin muxlislarning pozitsiyasidan kelib chiqib aytyapman. Muxlislar Yevropa futboli. Yevropa futbolida kontent kamroq demoqsiz o'zbek segmentida. Ha, men ko'proq Yevropa futboliga ixtisoslashganman. O'shunda ham o'zbek futbolini bar gapirib turaman. Gapirib turganimda ham shuni gapirmayin degan gap ko'proq tagida. Tushuntirib bera olasizmi? Gapirmay degan. O'zbek futbolini gapirmay o'tib ketavering, arzimaydi shunaqa gaplarda endi. Ha, muxlislar. Keyin men yozaman erinmasdan. Yo'q, men gapiraman har doim, boshqa qilaman. Futbol plusga ham juda ko'p e'tirozlar. Birinchi soatini hadi o'zbek futboli qo'yasizmi? Yo'q, o'zbek futbolini birinchidan qilish kerak. Ya'ni u haligi vatanparvarlik tuyg'ular bilan emas. Bu o'zimizning futbol bo'ldi. O'zimizning futbolni o'nglab olganimizdan keyingina u yoqqa o'tish kerak deb o'ylayman. U yo'q ruschada ham ko'rinadi. To'g'ri. Yoki boshqa tillarda alternativ variant ko'p. Ha, keyin juda bir fikr, mulohaza yoki analitika ko'rmasa ham, o'zi dahshatli o'yinlar ko'rib kelyotganman. Hamma ko'rib turibdi-ku, APLni ko'radi, Chempionlar Ligasini. Shuning uchun ular uncha ehtiyoji yo'q-ku, lekin muxlisi ko'p O'zbekistonda haqiqatan. Va o'zbekcha analitika kamligi uchun ham
ko'p deb o'ylayman. 3 tam 4 ta sabablar bor-da hozir. Va buncha sabablar bo'lib turganda, men hozir to'xtatib qo'yishim bir martami 2 kunmi to'xtatdi. 2 kun video qo'yolmadim. Juda futbol avji dedi. Mazam bo'lmadi, boshqa bo'ldi. Uydagilar ham uncha urushmaganda. Shunaqa yozuvlar oxiri jonli efir qilib bora qoldim. Jonli efir osonroq-ku bizga. Chunki kadr qo'yilmaydi, boshqa qilinmaydi. Ammo jonli efir bitta qiyin tomoni bor, baribir fikr mulohazalarni yig'ib olib, esdan chiqmaydigan darajada etib jamlab olish qiyin. Keyin pauzalar ushib ko'p ishlanadi, boshqa qilib, baribir qiyin. Haqiqiysi montaj qilish jarayonida ham ular unda kesib tashlasa bo'ladi-ku, to'xtagan joyda yoki xato qilgan joyda, unda xato bo'lmaydi. Jonli futbol saqlagandan qiyinroqdi. Bunaqa tahliliy bir analiz qilish yoki boshqa video qilish. Chunki unda bitta o'yin emas, bir 10 ta 15 ta o'yinni ushlab turib, miyada hammasini raqamlarni aytib, hech qayerga qaramasdan turib, men shu aybimdan bor, bitta sharoit qilib, hali kompyuterlarda ko'rib, mukammal chiqmayman o'zi. Bunga ko'proq deb o'ylayman. Ertaga xudo xolasa bir monetizatsiya bo'lib ketib qolsa, hozir YouTube-chilar ko'payib ketsa, sport YouTube-chilar ko'payib ketsa, yaqinda ko'payib ketish xavfi bor, buni sababi bor, yaqinda ruxsat berib olishdi. Undan keyin ko'payadi, lekin boshqa tomonlardan ko'payadi, achinarli tomoni. Ammo baribir ta'sir qiladi, pul kirgandan keyin, bir qayoqqadir pul kirgandan keyin, u yerda baribir qimirlash boshlanadi. Rivojlanish degan so'zni ishlatayim kelmayapti-yu, qiziqish ortadi. Qiziqish ortadi, mayli endi u bormi yo'qmi bilan savoldi. Xullas hech kim yo'qligi ham, deyarli hech kim yo'qligi ham meni majbur qiladi ko'proq shu ishlashga. Va keyin juda mukammal bir murakkab video qilmasam bo'ladi degan fikr olib keladi. Agar hamma har xil yo'l, har xil uslub qilib olsa-da, masalan Kirill Hayt boshqacha, Lukomski boshqacha, to'g'rimi? Kartavi boshqacha. Ularda bordi, aniq yangi uslub bilan chiqmasa, u auditoriya ololmasligini biladi hozir ustun. Bizda unaqa narsa bo'lmaganligi uchun gaplashib o'tirsa ham ko'radi-da hozir ishchasi yo'qligini. Endi ishchasi yo'q deb juda boshqalarni gapirmoqchi emasman, lekin gorizontni siz ko'rmayapsiz. Keyin shaxslar, bari odamlar shaxsga qiziqadi-da. Men yaqinda bitta katta saytni rahbarlaridan biri haliga taklif bilan chiqdi. Shu ana sxemalar va boshlarini shunaqalarga yotdim-ku, hali qimirlagani boshqasi. Qarasam u odamlarga qizimas uncha. To'g'ri. Hali chuqurlashgani kerak emas. O'zim uchun yaxshi bo'ldi, o'zim mana shu 4-chi hududda shu narsani ixtisoslashtirib oldim, boshqa qildim. Keyin futbol sharhimda ham o'zgarishlar bo'ldi-da. Sharhga ham elementar kim pozitsiyasini yo'qotadi, boshqa qiladi, tahliliy sharhlash boshlandi. Kimgadir yoqmaydi, lekin endi bar zamon shuda, sekin-sekin o'tilyapti, butun dunyoda o'tiladi. Massa cheka o'sha paytda bar futbolchi bo'lganda zo'r taraf bor. Eng zo'r sharhlovchi kim deganda zaxiraga chiqib ketadigan futbolchini oldindan aytgan degan. Uning uchun o'yinni ko'rish kerak-da. O'yinni ko'rish bilan birgalikda o'yinni tempida ketish kerak. Murabbiy bo'lish kerak, qo'pol qo'yotganda. Ya'ni murabbiyni yondashuvi bo'lish kerak. Unda mayli bir 50% bo'lmasa, u o'sha futbolchi ketishi, ya'ni ma'lumotlar ikkinchi darajada aytib turilishi kerak. Butun e'tibor o'yinda bo'lib turilishi kerak-da. Bizda teskariroq-ku, asosan ma'lumotlar fonida o'yinga bir-bir kiriladi. Shuning uchun o'yin esdan chiqib ketib qoladi. O'yinni tempi yetisha olmay qoladi ba'zan. O'zimda ham ko'p bo'ladi. Xullas, shuni aytmoqchi edim. Keyin tahlil aniqlanib to'xtatdim. Statistika nimaydi? Har xil chizmalarni, boshqalarni oddiy qilishni boshladim. O'zi nima demoqchi edim, esimdan chiqib ketdi. Xo'p, bundan avval Mirza Hakim aka To'xtamirzayev ustozimiz mehmon bo'ldilardan keldi va o'shanda bir gap aytdilar. Har bir zamonni o'zini sharhlovchisi bor va o'sha zamon o'sha sharhlovchini tan oladi va uni doim eng tepada deb hisoblaydi dedilar. Masalan, o'zlari haqida berilgan savol, masalan, bugungi kundagi o'sha sharhlovchilik haqida. Lekin siz bilan bir joyda bir suhbatlashganimizda bunga absolyut teskari fikrni bergandingiz. Bir hamkasbingizni misol qilib ko'rsatib. Endi savol shundan iborat. Barcha zamonlarni eng yaxshisi bo'ladimi yoki zamonlarni o'zini eng yaxshisi bo'ladimi? Deylik sharh masalasida. Endi futbolda ham shunaqa-yu, masalan, Pele birinchilardan bo'lgan, to'g'rimi? Futbolni birinchi eng zo'ri. Futbolni sport turiga aylantirgan. Maradona san'atga aylantirgan deb o'ylayman, deymi? Cruyff ilmga kiritgan.
Yohan Cruyff haqiqatda futbolda ilm borligini tushuntirgan. Taktika ko'proq o'sha Gollandiyadan keyin paydo bo'lgan. Ronaldinho bilmayman nima qilgan ishqilib. Messi bilan Ronaldo bu butunlay dunyoni raqobat maydoniga olib kelib kurashtirish mumkinligini ko'rsatib berdi. Ya'ni bu boshqa daraja bo'ldi endi Ronaldo bilan Messida. Endi shunda savol tug'iladi. Ko'pchilik mana Messini ko'rib turibdi va yosh avlod ham, o'rta avlod ham Peledan zo'r deboradi. Lekin hech kim qo'ymiz, kattaroq avlod e'tibor bersanglar qo'ymaydi shu Peleni qarorligini boshqaga olib berishga-da. Boshqa hisob qo'ymasin dedi. Juda qattiq himoya qila. Buni eng asosiy sababi deb o'ylayman. Mirza Akmal akaning fikrlaridagi jonni aytayapman-da. Har bir sohani boshlovchisi baribir lider bo'lib qoladi, iloji yo'q. Masalan, Bruce Lee filmga karateni kung-fu olib kirgan. Undan keyin Jackie Chan san'at darajasiga olib chiqqan bo'lishi mumkin. Jackie Chan nima qilib tashlaman ya? Film zona Bruce Lee'da 5-6 ta film bor. Lekin u birinchi qilganligi uchun ham bu darg'a bo'lib qovuradi, ya'ni qirol bo'lib qovuradi. Qirollik masalasi gap ketyapti-da hozir sharhlovchilarda ham. Masalan, uchun Ahbor aka Imomxo'jayev sharhlovchilar otasi deymiz. Bu o'sha paytda tug'ilib qolganlari ularga yutuq bo'lmadimi degan savol berish mumkin-da kimdir haqli. Ha, o'sha davrda tug'ilib qolganing va o'sha paytda juda ko'plar ichida yagona bo'lganligi hamda o'zi yagona bo'lish qiyinroq. Ya'ni ko'pchilikning ichida birinchi bo'lish bu yaxshidir. Lekin bar ikkinchi ham bor, uchinchi ham bor-da. Ularning ichidan otilib chiqdi. Kimdir teskari fikrlashi ham mumkin. Ammo men 60-yilga avlodni baribir yuqori qo'yaveraman. Sababi ular ayni o'z kosmosga chiqqan davrga to'g'ri keladi insoniyat. Hamma narsada o'zgarish bo'lgan. Men hozir sanab o'tganlarim Ahbor akani aytamizmi yoki Peleni aytamizmi, Bruce Lee'ni aytamizmi? Yana san'atda yaqinda vafot etgan Sheraj Jo'rayevlar o'sha paytda chiqqan to'g'ri. Erkin aka bilan Abdulla Oripov she'riyat asarlar hamma taniqa badiiy asarlarning hammasi shundan boshlangan. O'sha 60-yildan 80-yilgacha kelgan tarixiy asarlar ham bizdagi yulduzli turlar bo'ladimi yoki Saidahmat asarlari hammasi haqiqatan etalonda. Haqiqatan masalan hozir yozilmayapti-da unaqa. Hozir aytilmayapti-da, hozir uni sharhlamayapti, bemalol baholasa bo'ladi-da. Shuning uchun o'zi u paytdagi odamlar shaxslik xususiyatida turishgan. Ular shaxs bo'lmasa bo'lmasligini tushunishgan o'zlari bor-ku. Ko'p misol keltiraman. Abay misol uchun. Abayni she'riyati men hurmat, cheksiz hurmat saqlagan holda aytaman. Bizda bir cho'lpon bilan solishtirganda cho'lpon yuqori bo'lishi mumkin. Umumiy talant e'tiborida. Lekin Abay o'sha paytda bildi, undan boshqa talant yo'q. Undan boshqa hamma ish qiladigan odam yo'q. Shuni hisobiga Abayda xuddi Navoiyda bo'lgan shu narsa. Pushkinda bo'lgan. Pushkin 37 yil yashagan. Navoiy 60 yil yashagan bo'lsa, Abay uzoqroq yashagan bo'lsa, hammasida bitta nuqta borki, ular hamma ishni qilishgan. Ya'ni 7 yoshga ham asari bor. 70 yoshga ham asari bor, sevgi haqida ham asari bor, vatan haqida ham. Harflarga ham g'azallar yozib chiqqan. Nega shunaqa qilgan deyilsa, chunki ular o'zi biladi shekilli. O'zi hamma narsani qilmasam boshqa yo'q atrofda deydi. Navoiyni turk tilida ijod qilgan, hamma forsiyda yonib yotgan paytda o'zidan boshqalar qilmasligini tushunadi va qilib ketadi deb o'ylaymanda. O'sha shaxslik bu shaxslik, hali ko'p narsani qamrab olish 60-70-yillar avlodida bu bor. Futbolda ham bor, boshqa sohalarda ham bor. Shuning uchun men teng qo'ya olmayman baribir keyingi avlodni. Sababi keyingi avlod bir-biri bilan tortishgan bo'lishi mumkin. Ular o'sha hammani ichidan yagona bo'lib chiqib, yagonalikni his qilgan. Men adam aytib berardilar. Men Ahbor akadan ham so'raganman shu narsani. Ildiz degan ko'rsatuvda gaplashganimizda Ahbor akani millat nima uchun yaxshi ko'rgan deganman. Chunki deganda endi o'qituvchi odam baribir qanaqadir eriksevarlik bo'lgan. Ya'ni O'zbekiston mustaqil bo'lib ketadi, O'zbekiston mustaqil bo'lsa u bo'lib bo'ladi degan fantaziyalar bo'lmagan. Ana elas-elas keladigan narsalar bo'ladi-ku. Bir do'ppi ko'rganda yoki milliylik ko'rganda deydigan tuyg'u bo'ladi-ku. O'sha tuyg'uli bo'lganda baribir, lekin aytisha olmagan uni aytishga bir ularni birinchidan minbari ham bo'lmagan. Tushunishmagan bu qanaqa bo'ladi, lekin nimadir bo'lishi mumkin-ku degan tasavvur bo'lgan. Men buni tushuntira olmayman, lekin bu bo'lgan. Rauf Parfalarda, shoirlarda bu aniq tiniq bo'lgan. Shuning uchun ular o'zi ilg'or hisoblanadi, oldinda yurishadi.
axbor ekanim millat juda ko'p ko'rishining sababi haligi rus sharh bo'yicha 15 daqiqa sharhlardi, keyin axbor aka 15 daqiqa sharhlaganlar. O'zbek tilida o'sha Moskvadan turib sharhlayotdimi, qatdan turib sharhlayotgan bo'lsa ham, o'zbek tilidagi sharhni qadriga yetardi dedi. Endi tabiiyki, bu narsani muxlislarda ich-ichidan o'tayotgan his-tuyg'uni axbor aka bilmagan, bilgan. Shuning uchun ham bu 15 daqiqadan maksimal foydalanadi odam. So'zlar ham teriladi. Unda behuda gaplar bo'lmaydi. Biz ishlatadigan, xohlaganda ishlatib ketadigan gaplar bo'lmaydi. U juda qadrli oltinga teng bo'ladi-da. Va adam aytadilar, 15 shu 15 daqiqani ichida axbor aka sharhlab turgan paytda gol bo'lsa edi. Qizg'anishganda narigi rus sharhlovchi ham yomon sharhlamagan aslini olganda-da, chunki baribir futbolda rus tili boshqacharoq chiqadi-yu haqiqatdan. Juda terminlari ham sport termini bo'lib ketgan boshqa bo'lgan. Aniq axbor akadan yaxshiroq bo'lgan bo'lishi mumkin sharh edi. Lekin anu tuyg'u bor, ichki tuyg'u. Hech qayoqda o'zbek tiliga, o'zbekka imkon berilmay turgan paytda va o'z paxtakor yutishi shuncha paxtakor yuraklarda qolib ketgan deb o'ylayman. Paxtakor bu yagona mustaqillik ramzi bo'lgan o'sha paytda. Nargi jamo Rossiyani jamoasini yutish mumkin bo'lgan yagona maydon bo'lgan. Boshqa joy bo'lmagan. Va uni sharhlovchisi o'zi istasa-istamasa millat kuychisi bo'lib qolgan. Uni umuman etmagandir, balkim o'sha paytda men so'raganman axbor akadan. Ha deb qo'yganlar, buni bilardim, boshqa deganman. Lekin men endi globalroq qarab yordim-da. Chunki odamlardan kim misol keltirdim, undan keltirdim. Endi ular baribir faqat futbol bilan to'xtaganlar, futboldan tashqari narsani gapirmaganlar yo'q. Lekin muxlislar uchun futbol bo'lmagan o'sha paytda. Paxtakor bu oddiy jamoa bo'lmagan. Xalq jamoasi deb atalishining sababi ham shu deb o'ylayman. O'shani brendi bilan yuribdi-da, necha yil bo'ldi? 35-40 yil. Yurar ekanda ishlaba. Xo'p, savolni javobichi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, masalan siz. Yo'q, umumiy baribir eng yaxshilar bo'ladi va eng yaxshilar haddan tashqari katta ishni qilganini hisob qilamiz. Puzzle anaqalar bo'ladi, skilllari bo'ladi futbolchilarda ham. Skilllari e'tibor bilan o'sha 70-60 yil avlodiga men tenglashtira olmayman biror bir sohani. Nimagadir juda mukammal bo'lgandi. Hamma haligi egalari chig'iriqlardan o'tib chiqqan diktorlar ham misol uchun boshqacha taassurot qoldiradi-yu o'sha paytdagi. Shunga umumiy eng yaxshisi bor deb hisoblayman baribir, lekin har zamonni o'zini eng yaxshilari chiqadi. Bu fikr ham bor endi. Bu endi hali ikkinchi qismida aytiladigan gap deb tuyulyapti menga. Bular bir-biri bilan kurashgan bo'ladi. Bular bo'lsa bitta o'zi chiqqan bo'ladi minbarda va chiqqandan keyin mas'uliyat his qilib turib o'shanga munosib yashagan odamlar. Bular farqlidir baribir. Boshqa-boshqa sohalarga o'xshaydi. Shuning uchun Mirza Akmaga bu tomonni aytganlar shekilli. Bo'lishi mumkin. Xo'p, so'nggi paytlarda, ayniqsa so'nggi 2 yilda sizni sharhda aytadigan o'sha hazillarlash, yumor bilan bildiradigan nozik hazillaringiz juda keng muhokama qilinadi, virusga aylanib ketadi o'sha birgina Lutfulla To'rayev haqidagi haligacha Instagramga kirasmi, Twitterma hamma joyda aylanadi. Aynan mana shu narsalarni ko'rganingizda masalan ko'zingizga tushib qoldi masalan qaysidir bir jumlangizdan yo bir qaysidir sizni o'zingizni fishkez bo'lgan so'zidan boshqa odam foydalanayotgani yoki mana shunaqa narsalar ko'zingizga tushganda nima o'tadi ichingizda? Hech narsa o'tmaydi. Bu yoqimli hismi yo o'zi umuman mana shu hazil, sharhdagi hazil haqida. Ba'zan shu sharhda tayinlanib ishlatgan so'zlarim uncha muvaffaqiyatli chiqmaydi. Keyin shundan keyin o'zi gap hazilda emas, o'zimga o'xshagan hali mos tushgan iboralar bo'ladi-yu. U hazilga yaqin, lekin chertib aytilgan gap ham bo'lishi mumkin-ku. Futbol o'zi futbolchilar ham bilmaydi nima bo'lishini, masalan, ssenariysi yo'q o'yinni. O'sha joyida ishlatish har doim ham muvaffaqiyatli bo'lmaydi. Keyin umuman kutilmagan iboralar aylanadi. O'zimga ham kutilmagan bo'ladi. Nisbatan she'rni aylanishini bilaman. She'r boshida aylanishini bilaman, lekin misol oxirgi payt she'rga ham ko'pchilik o'rgandi, she'rlar chiqyapti. Endi hozir bir ikki joyda ko'rdim, Xayrulla aka shunday o'yinni she'rsiz boshladilar deb. So'nggi klassiko deyiladi. Kecha klassikoda Davron she'r she'r yo'qmi? Men o'zi o'sha kuni Muhammad Yusufi o'sha filmi bahonasida Andijondan kelgandim-da, kelib
2 soatdan keyin klassikaga bordim. Doron aka Fayziyev she'r yo'qmi deb hayron qoldim. Ha, bo'lmasa boshlarida 2 marta she'r o'qigan bo'lsa, juda endi o'zi o'qib qo'yavering degan. Yo'q, mana buni bo'lib-bo'lib o'qiymiz degan. O'sha muvaffaqiyatli chiqqan qiz. Doron aka ko'p aylanadi, mashhur, Bernabeu deb aylanadi-ku. O'sha joyda 3-chi kupletmi shunaqa maniki emas-da, misol uchun. She'rman yozganman mana. Lekin Doron boshqacha o'qib qo'ydi haqiqatan ham. Chunki bir xil uslubda eshitgisi kelmaydi odam, boshqacha uslubda. Rang-baranglik bo'ladi. Rang-baranglik bo'ladi va bo'lib ham u ham El Clasico bo'lgan, keyin finalda jahon chempionati finalida yaxshi chiqqan. Har doim ham zo'r chiqavermaydi, lekin she'r hissiy bo'lganligi uchun u aylanadi, bittaga aylanadi. Ammo uzoq vaqt qolib ketishi bu kam bo'ladi baribir. Bitta narsa ko'p aylanadi deb o'ylagandim. Shu narsada sal xato qildim. Aytaman, odam o'zi o'ylasa, haligi mashhur rivoyat bor-ku, bittasi daraxtga sig'inayotgan bo'ladi odamlar. Borib turib, boltada chopaman desa, shayton uni oldidan chiqadi-da, rosa avriydi, o'qiladi, bo'qiladi, shaytonni yutadi xullas. Shayton qarshilik qila olmaydi, lekin shayton oxirida yutqizayotgan paytda, yerda yotgan paytda hozircha to'xtasang deydi, yastig'ingni tagiga bittadan oltin qo'yib ketaman deydi. Eshitgansizlar. 3 kun aldanadi endi nafs-ku. Qaytib ketadi. Xo'p, mayli, keyin qo'yrasan deganday qiladi, keyin qaytib keladi. 3 kunmi 4 kun tanga paydo bo'ladi, lekin 5-chi kun to'xtaydi. Monetizatsiya o'chadi. Ush boshlanib qoladi. Keyin yana chiqadi boltani olib. Keyin shayton yana yo'ldan chiqadi. Shayton 2 marta urishadi, 3 marta urishadi, har doim shayton yutaveradi. Keyin nima unaqa desa, oldinsa xudo uchun chiqdi. Endi ani uchun chiqdi. Nafs uchun. Endi foydasi yutolmaysan endi mana deb. O'sha narsa bor, hamma narsada bor deb o'ylayman. Ya'ni insonda tabiiylik ko'proq yutib ketadi. Uni bilmaydi lekin odam. Uni o'ylamaslik kerak deb o'ylab degan fikrga bo'lganman o'zim. Hali Karloni boshini, Pepni boshini, Karloni boshini. Shuni o'zim topganimda Ayda Pushkin deydi-ku, uyda baqirib yurar ekan. O'shanaqa fikr keldi. Ya'ni shu uchun butun to'r kuplet yozdim, 3 kupletmi. Qaysi o'yinda bilmayman. Na, City bilan Real o'yini bitta o'zim chalvodim. U aylandi. Zo'r so'z ekan boshqalanda, lekin men kutganimdek bo'lmadi. Chunki bu o'zim uchun juda zo'r topilmaydi. Sizni o'lchovingizda. Keyin yo'q, o'zi yozdi Twitterda ham ana gapni ham olarlar deb o'qilib yozishdi-yu. Ammo aylanishi unaqa bo'lmadi. Sababi balkim City chiqib ketdi bo'ldi. Endi o'zaro o'ynasa bo'lishi mumkin. Ko'proq yashab qoladigan narsalar juda tabiiy bo'ladi. Mana kechagi hozir rosa aylanib yotibdi. Yana o'sha ana 16 minut ko'rsatdi-yu. Menga ko'pchilik e'tiroz yozdi. Siz nahotki o'yinni ko'rmadingiz. O'yin juda ko'p cho'zilishda bo'lib ketdi. Endi men ba'zan balkim ich-ichimda tezroq tugashini istayotgan bo'lganman. 7 daqiqami dedim, 7-8 daqiqa qo'shib beraman, lekin 10 daqiqa bo'lmaydi dedim haqiqatan. 16 daqiqa. Endi o'zimni gapimni 2 barobar ko'proq bergandan keyin ajablanishim tavbaydan ketayim bir narsa, o'sha rasaylar yotibdi. O'shani umuman o'ylamasdan gapirdim. Aytaman, virusga aylanib ketadi sizning jumlalaringiz. O'shani tushunam. Aytaman, haligi dunyo seni taginda bo'lishini istasang, sen dunyoni quvma. Dedi-ku, shu narsa o'ylagan payt o'zimda ko'p o'tadi-da. O'zimda mana shu aylanib ketadi, zo'r bo'ladi, boshqa qiladi. Sharqda ishlatgan gaplarim ham o'sha joyini qirqib keyin qo'yganimdan keyin ham balo bo'lmaydi-da. Lekin uni qo'ymasa ham, boshqa qilmasa ham aylanaveradi. Topadi, muxlis topadi. Shu narsa ishlatildi-ku deydi. Kecha bittasi shuni qo'yibdi-da, boya kursuda olib gaplashdik-ku. Sizlar fikringizni qo'shaman. Endi u o'ylab ham gapirmadim, rostdan ham jahlim chiqib ketdi. Haddidan oshib ketdi-ku savodlar. Tepaver, tepaverdan jasur ancha ana qilishdi. Abbosga ancha keskin o'ynashdi. Abbosni-ku o'zi varam ko'rish kerak edi bemalol. Ikki oyoqlab sakrab kelgan. Abbos kuladi-da. O'sha yerda nima bo'lib berish kerak edi, aylansa boshqa qilsa. Keyin dastlabki daqiqalarda qizil kartochka ham bermaydi o'zi ko'pincha. Hamma narsa to'g'ri kelib qolishi kerak edi. Juda ko'p aylanib yotdi. Keyin qildi futbolchilarimiz. Temur menimcha shunaqa ko'rsatma ham berdi. Shunda o'zini o'ziga ko'rsatib berdi-yu 2-bo'limda.
Superliga o'yinlaridagi Xayrulla Hamidov bilan Yevropa Chempionlar Ligasi yoki xalqaro deylik kattaroq bizda bo'lmagan futbol deylik. Sharhi o'rtasida biroz tafovut bordik. Masalan, Superligada siz erkinroqsiz. Masalan, o'yindagi pauzalar, tempni pastligini so'zlar bilan to'ldirishga harakat qilishingiz bilan bog'liqmi yo qanaqa buni tushunish kerak? Masalan, meni tushunchim bo'yicha Superligada shaxlayotgan Xayrulla Hamidov Chempionlar Ligasi shaxlayotgan Xayrulla Hamidovdan keskin farq qiladi. Yaxshiroq. Yo'q, aksincha degan bo'lardim. Endi Superliga ham o'zi ikki bo'linadi. Masalan, stadionda borib sharhlash bor. Chempionatga signal keladi, faqat signal bilan sharhlash bor. Bu juda farqli narsalar. Bu qaytanga o'sha Yevropa o'yinlariga yaqinroq holatda, ya'ni televizor orqali sharhlash. Bu farqi yo'q, bu yerda Navbahor o'ynayaptimi yoki City o'ynayaptimi, sharhlovchi uchun deyarli farqi yo'q. Endi sokinlik yoki yana boshqa jihatlar nima bilan bog'liq? Menimcha baribir Superligada biroz ehtiyotkorlik kerak deb o'ylayman. Masalan, Real bilan Barselona muxlislari bir-biri bilan hali qirpichoq bo'lsa ham, Real Barsada bor, u yoqdagi jamoa. Tez soviydi, tez soviydi. Bittasi yutadi, bittasi yutqizadi. Yutqizganiga jim bo'l desa bo'ladi har holda. Lekin viloyat bosh jamoalarida har bir klub muxlisi bor. Va ular o'zini jamoasini terma jamoadek ko'radi endi. Bu tabiiy hol. Va u haqda gapirilgan har qanaqa bir negativ o'zi haqli bo'lishi mumkin o'sha joyda. Qabul qilamiz, muxlis zoti juda qabul qilish qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham muxlisda u hamma narsani bir mulohaza adekvat bo'lib turib, tahlil qilib turib joylasa, u qanaqa muxlislik qiladi, baqir chaqir qiladi. Biz o'z muxlisligiga boshqa narsani aytamiz u. Jamoa yutqizib turgan paytda, og'ir paytda ko'proq muxlislik qilinglar degani, u shunaqa og'ir paytida sharhlovchiga nisbatan muxlislik qilib qo'yishi mumkin-da, teskari qarash mumkin. Shu narsalar ham ong ostida aylanadi baribir sharhlayotgan paytda. Men ko'pincha va bo'lib ham endi toshkentlik hakamlarga qiyin deb o'ylayman-da. O'zi toshkentlik, pasportida toshkentlikligi bor, u bir joyga boradi. Shu narsa agar ozgina xato ketadigan bo'lsa, boshqa narsaga sabab bo'lib qolishi mumkin. Sharhlovchilikda toshkentlik sharhlovchi sharhlab turgan bo'lsa, baribir toshkentga tortilsa, mana shunaqa gaplar ko'p bo'ladi. Chunki men bitta tomonda turibman-da, men uni tushunaman u gapini. Lekin unaqa emasligini bilaman-ku. Masalan, paxtakorga ham, bunyodkorga ham, bunyodkorga qanaqa qilib turib toshkentlik bo'lib turib, men muxlislik qilishga ulgura olmay qolishdi-da, butunlay boshqa ahvolga kelib qoldi hozir. To'g'rimi? Lokomotiv, temir yo'lchilar. U O'zbekistonni bir ramzidek ko'rinadi menga. Butun O'zbekistonnikida istagan odam Olimpik bu Olimpik terma jamoasini versiyasi. Olimpik hali chiqmadi bunyodkorga o'xshab turib, hali chiqmagan joyda. Bitta paxtakorda bo'lsa, paxtakor eski, to'g'ri. Shuni hisobiga ba'zan men o'zimni ham sezaman boshqalar. Paxtakorga nisbatan keragidan ham ko'proq tanqidiy nazar solishimizga sabab bo'ladi. Keragidan ko'proq. O'sha o'ylab olishmasin degan ma'noda-da. Paxtakorni ya'ni shu bilan balansni ushlashga harakat qilasiz. Lekin o'zi bu to'g'rimi so'z aslida? Bor narsa aytirish kerak. Endi mayli sharhlovchi shu hakam shunaqa o'ylab qo'ymasa bo'ldi. Chunki hakam bar ta'sir qiluvchi insonda o'tdi. Sharhlovchi ta'sir qiluvchi. Yodingizda bo'lsa, O'zbekiston Kubogi finalida Navbahor va Nasaf to'qnash kelgan. Aynan o'sha o'yindan keyin juda keskin hayt bo'lgandi sizga nisbatan. Navbahor muxlislari xafa Nasaf nima qildi? Nasaf muxlislari xafa Xayrulla Hamidov bizni chempion bo'lganimizni ko'ra olmadi. Chunki chatlarda juda uzoq muhokama qilishgandi o'sha final yodingizda bo'lsa. Adashmayotgan bo'lsam, Samarqandda bo'lgan bahs. Eng qizig'i o'sha sharh yaxshi bo'lgan. O'zi zo'r sharh bo'lgan. O'yin ham zo'r bo'lgan. Nu, keyin aniq eslayotganim Telegram kanalingizda ham bir necha post yozgansiz, aynan shunga atab. Bo'ldi bunaqa. Men sizni qizishib yozganingizni kam ko'raman-da o'zi. Xotirjam, sovuqqonroq bo'lib munosabatda bo'lasiz. Keyin yana bo'ldi. Va Navbahor ishtirokida bo'lish ehtimoli bor bu. Endi unda o'zimni ham ozgina sababim bo'lib qoldi. Endi intriga qildim-da. Vodiy jamoalarini ikkalasini Litovkaning intervyusidan keyin. Ya'ni Al Hilol bilan o'yindan keyin charchab keladi, biz yutish imkoniyatimiz bor degandan keyin PFL aralashdi, lekin ikkita tomon rozi bo'lmaguncha sura olmasak-ku.
Anjon muxlislari keyin turib olishdi-ku. O'ylaymiz deb. 1 yil, 2 yil oldingi ish esda. 2 yil oldin bizni tushib ketishimizda yordam bermoqdi degan ma'noda eslatishdi. Endi biz ham turamiz. Endi bu muxlislik. Muxlislar qovurishi mumkin, bu tabiiy hol. Lekin men shuni gapirib turib YouTube'da gapirdim, yani boshqa ko'rsatuvlarda, Eurotourda, boshqa joyda ham adashmasam bu gapirdim, gapirganmanda va 2-3 ta joyda gapirgandan keyin odamda bu narsa shakllanib qoladi-ku. Sharhda ham aytdim-da, sharhda ham 2-1 qildi, gol urdi oxirida qaychi uslubida. Suhrob Berdiyev urgandan keyin men endi kimdir aytmas. Sharhlovchilar ham bo'linadi-da. Hate'ga tayyor bo'lsa aytadi. Men o'sha joyda aytdim. Oyoqdan chalish, chempionlikdan chalish mana bunaqa bo'ladi deb turib, hozir Andijon go'yoki javob berayotgandek bo'ldi. Men ko'pchilik bilan gaplashganda aytmaslik kerak deydi misol, baribir hurmat saqlash. Ba'zan shunaqa narsalar bor, aytmaganingizdan keyin vaqt o'tib ketganda pushaymon bo'ladi odam. Aytsam biroq, men aytmaydigan sharhlovchilar pushaymon bo'ladi ko'pincha deb o'ylayman. Birov bildirmagan taqdirda ham ichidan o'tadi. Ha, o'zim ham misol bir xil narsalarni gapirmay o'tib ketaman. Keyinchalik pushaymon, gapirsa nima bo'lardi deyman-da. Gapirsa nima bo'lishini bilmaysan dedingman keyin. O'shan baribir to'xtatib qolgan gaplarimiz ko'p bo'ladi hayotda. Shaxta necha foizni ushlab qola olasiz mana shunaqangi aytishingiz, o'sha 50 yillik bo'lgan gaplarni, keskinlik olib kelishi mumkin bo'lgan gaplarni. Necha foizni ushlab qolasiz, necha foizga ketadi efirga? Keyin endi 3-tadan bittasini ushlab qolishim mumkin, 2-tasi chiqib ketadi. Ya'ni juda ham ko'p ushlab qolmayman. Sal o'tib ham gapirib olishman mumkin-da. Bo'ladi, o'sha ushlamagan hisoblanadi. Bilmadim, endi hammani qarashi bor, shuning uchun ham rang-baranglik kerak endi. Hamma bir xil bo'lish shart emas. Xo'p, savolni boshiga qaytamiz. Aynan Superligadagi o'yinlarda mana shunaqangi hate'ni ko'payib ketishi yoki masalan keskin piching gaplarda. Yo, o'sha siz masalan sizga nisbatan bo'ladigan anu g'alati negativ, buni hatto real negativ ham deb bo'lmaydi-da, anu siz uni muxlissiz, siz buni muxlissiz, mana bu gapingiz. Aytmoqchi bo'lgan mana shu narsalar ham biroz siz ehtiyotkorroq, iloji boricha anu qirralarini egovlab imkon qadar hech kimni tegmaydigan qilib so'zlashga majbur qilib qo'ymadimi Superligada saqlayotganingizni? Ya'ni men farq katta deb o'ylayman sizni u maydondagi va bu maydondagi sharhingizda. Superligada o'zi bu yil 2 ta o'yin sharhlamadim, ko'p sharhlamadim. Va shunga ham borib taqaladi o'sha. Yo'q, sharhlovchini ko'pligi ham taqaladi. Hozir sport telekanalida sharhlovchilar ko'p va nisbatan bo'lingan. Unda bir-bir qo'yib turiladigan holatga kelinganda shu tomoni bor. Bari o'z odam. Sizga mana shu yangilikni eshitganingizda xursand bo'ldingizmi yo xafa bo'ldingizmi? Endi bu yoqqa kamroq Superligada chiqishingizni. Yo'q, unaqa e'tibor bermadim chunki vaziyatni to'g'ri tushunaman-ku. Vaziyat shunga olib borayotganini bilib turib, o'shandan keyingi chiqariladigan xulosa men tabiiy qabul qilaman-da. Unaqa xursand ham, xafa ham qilmayman. Yo'q, sharh sonida emas gap. Ya'ni Superligadan biroz uzoqroq bo'lishingizni qanaqa qabul qildingiz? Men o'zi Superligaga yaqinroq bo'lishni xohlayman o'zi ichimdan. Chunki hattoki sharhlamasam ham juda ko'p o'yindan ko'raman. Uyda qo'yib qo'yaman har holda bor-ku, uni kuzatib. Bunga sabab ko'proq o'sha futbol plyusda gapiramiz. U yerda 1 soat, aniq 1 soat futbol ketadi. Jamol ko'radi, o'zbek futbolini bari ko'proq ko'radi. Va unga teng gaplashish uchun ham mana fikrini odam o'tkazish uchun ham bari ko'rish kerak-da. 20% hech bo'lmasa ko'rmasdan chiqib ketsa noto'g'ri bo'ladi deb o'ylayman o'zi gapirish ham. Bu bir. Ikkinchisi ehtiyotkorlik hali keladigan payt emas hozir. Birinchi turlar, ikkinchi turlar unaqa emas. Menda qachon bo'ladi bunaqa ehtiyotkorlik? Noqulaylik bo'ladi. Bir fikr bildirib qo'yaman. O'sha fikr aylanib ketadi. Aylanib ketishi yomon-da. Bir tomonda odam xursand bo'ladi, ikkinchisi u aylanib ketavergan neftchini hammadan farqli bo'lay deb turib asoslab gapirdim. Neftchida imkoniyat bu degani men neftchiga muxlislik qildim yoki boshqa jamoani tan olmayman degani emas. Bu joyda neftchi chempion bo'ladi degan gapning ichida, o'sha tahlilning ichida boshqa o'zbek murabbiylarga nisbatan keskin tanqid bor o'zi aslida. Ya'ni sizlarni masalliqdan hech qanday foydalana olmaysizlar. Bir legioner murabbiy kelib turib umuman haligi urilgan uchuvchilardan shunaqa jamoa tuzishi mumkin va endi unga futbolchilar, normal futbolchilar olib kelib berilgandan keyin chempionlikka bemalol da'vo qiladi
degan bu endi asosli gapda buni bo'lmay chiqsa ham u zo'r futbolchilarni o'ynata oladigan, o'ynata olmaydigan murabbiy bo'lib chiqishi ham mumkin, keyinchalik bilmaymiz. U hali bir vaqt ko'rsatadi. Bir xil shunaqa-ku. Villarreal zo'r boshqarishi mumkin, Sevilla, Valensiyani. Unai Emeriga o'xshab turib. Lekin Arsenal ketsa, PSG ketsa rasvo bo'ladi. Xuddi shunaqa ham bo'lib chiqishi mumkin, buni bilmaymiz endi. Bu bir fikr. Shundan keyin Neftchi birinchi o'ringa chiqib ketib qolsa, keyin Neftchi bilan Anjon o'ynasa, deylik, yoki Neftchi bilan Paxtakor o'ynasa, muhim o'yinlarda sharhlab turganda, o'sha gapirib qo'yilgan va aylanib ketgan gap menga qanaqadir ta'sir qilishi mumkin. Buni qanaqa reaksiya beraman bilmayman, lekin bir chetida turadi. Bir chetda turadi. Bar ko'pchilik buni gapirganimda muxlis bo'lib gapirdi deb o'ylashi mumkin-da. Va yaqinda Nasaf bilan Navbahor sharhlanma. Chempionatda o'ynadi. Durang bo'ldim, shunaqa o'tgan. Ha, o'tgan aslida. Shundan oldin ko ana qildim. Menga Telegramda yoki qaysidir saytlarning tagidagi tanaffusdan keyin o'qidim. Ko'pincha izoh o'qidim. Munosabatni. Munosabatni o'qidim. Ikkita tomon ham sharhlamasin deyapti-da. Ikkita tomoni ham, ikkita tomonini ham o'ziga yarasha argument. U sharhdan kelib chiqmayapti. Bizni yomon ko'radi degan ma'noda-da. Keyin bir tomondan kulgimam qistayapti-da. Men misol sharh birinchi bo'limga umuman aloqasi yo'q gaplar. Birinchi bo'lim sokin o'tdi. O'tdi hech qanaqa fikr ham, unaqa mulohaza talab ham. Ikkinchi bo'limda bo'ladi asosan-da. Bunisi Nasafni misol uchun chempion bo'lmaganda bir ikki marta Tottenham anaqasi bor. Qanaqa DNKsi bor. Jamoada har bir marta chempion bo'lish kerak degan fikrlar aytilgan, bu rost fikr, bunday o'ylab qaragan. Misol Ro'zqul Berdiyev ham misol chempion bo'lmagan murabbiy o'zi ham Artetaga o'xshab turib, Arteta nima oxirida bar murabbiyni ham DNKsi ham o'tadi-da jamoaga. Qiyin, juda chempionlikka juda keyin keladi, qiyin keladi. A Guardiola unaqa kelmayapti-ku. Guardiola 2-chi yilmi, 3-chi yildan boshlagan, to'g'rimi? Monster bo'lib ketgan. Chunki xarakteri chempion murabbiyda. Va klubida o'ynagan paytda ham Barselona chempion bo'lgan. Qaysir yili bari chempion bo'lgan, aniq. O'tgan asrda. Shular gapirilgan, shularni eshitishgan. Keyin Navbahorda Babayan va uni ustubi juda zo'r futbolchilar yig'ilgan bo'lsa ham, futbol kamligi. Ha, sizlar ham aytasizlar, biz ham aytamiz. Hamma aytadigan gap. Menimcha hamma gapiradi bu narsa. Men shu gaplar ta'sir qilib turib, bu yomon ko'radi degan xulosaga keladi. U yomon ko'rishdan emas. O'zi ham aytadi, masalan, o'sha chatlarga kirsa, o'zlari yutqizib qo'ygan paytda, menimcha hammadan yomonroq so'kadi. O'zini muxlis so'kadi. O'ziga mumkin, lekin birovga mumkin emas degan qoida bor, endi u tushunaman. Shuning uchun, mana shu fursatdan foydalanib aytib qo'yib, men biror bir jamoaga umuman haligi simpatiya hakamlarga o'xshab turib, hali yechib tashlagan bor-ku. Yo'q, rostdan ham yo'q. Masalan, Olimpik chiqqan paytida Olimpiada e'tiborini terma jamoa-ku deyarli. O'shanda Olimpikka hali bir mehrli qaragan joylarni bo'lishi mumkin. Keyin Nasaf Paxtakor bilan o'ynayotganda, 2-chi bo'limda ezib tashadi Nasafa, lekin Paxtakor yutib qo'ydi. Shunda shu o'yin uchun simpatiya Nasaf deyman, masalan. Bu noto'g'ri narsa emas-da. O'yin yutqizdi-yu, lekin men bu yoqdi deyish mumkin. Lekin shu Nasaf keyingi turda yopiq futbol o'ynashi mumkin yoki butunlay zerikarli futbol o'ynashi mumkin. Klassini hisobiga yutib ketgan bo'lishi mumkin. Shuni aytish. Ya'ni o'zi muxlis ham o'rganib qolishdi. Bir odam tinmasdan qo'shtirnoq ichida har xil gapirayotgan bo'lsa, u adekvat o'zi. Bir xil gapirayotgandan qo'rqish kerak. Chunki bir xil gapirish mumkin emas bizda. Vaziyat o'zgaradi. Ha, vaziyat o'zgaradi. Tablo o'zgaradi, hammasi o'zgaradi. U hali o'g'il bola bitta gapiradi degan narsa bu hazm ma'nosida degan. Lekin bunda jurnalist nafaqat fikr o'zgaradi, ham butun dunyoda o'zgaradi. Murabbiylarni ham, boshqani ham, o'yinni oldin, keyin 3 yil oldingi narsalarni qo'yib, yaqinda Messi haqida bitta video tagiga yozibdi. Qalay endi, nima deysiz? Yeb qo'ydizmi bir narsa degan gaplar. Nima ekanda bu videoga kirsam, 4 yillikmi video Messi haqida tayin qilingan. U Rossiyada jahon chempioni bo'la olmagan va shundan keyin jahon chempioni bo'la olmasgani, jahon chempioni bo'la olmasligi hech narsa Messi himoya qilingan. Ya'ni u hech narsa o'zgartirmaydi. Endi u jahon 4 yildan keyin jahon chempioni bo'lgandan keyin Kolumani gol ursa, o'sha gap yana davom etadi. Shunaqa qaraydigan odamlar bor-da. Shu kunga qadar siz sharhlagan eng og'ir o'yin
bu nima bo'lishi bilmadim. Siz uchun juda murakkab bo'lgan, tugamay ketgan o'yin. Va nimaga? Eng og'ir o'yin o'zi O'zbekiston terma jamoasi bir-bir bo'lgan birinchi o'yinim. Birinchi davlatdagi sharhlarda o'paydi 2000-yil Osiyo chempionati Livanda bo'lgan 8-1 5-0 yutqizganmiz, lekin birinchi turda 1-1 bo'lgan Qatar bilan Qosimov golga. O'sha o'yin men uchun nafaqat hisob emas joyda. Hali sharhlovchi bo'lib turib yetilmagan paytim majburiy sharhga kirib qo'yganman. Va undan oldin aytganman shekilli, undan oldin 10 daqiqami efirga chiqishimga to'g'ri kelgan. Efirga hali chiqmagan odam birikta chiqqanman. Zafar Imomxo'jayev ko'rsatuvda boshlovchi bo'lganman 1-2 marta. Yo'q, boshlovchiga oddiy anig'idan suflyordan o'qib beradigan narsada yo'q, qiyin emas. Lekin efir o'zida qolib ketish, hozir YouTube'da qiladigan narsalar o kuni juda anaqa og'ir edi. Keyin o'yin ham tugamagan, men shunda bilgan. O'shanda balkim o'zi sharhlovchi bo'lgandirman. Ya'ni suzishni bilmagan odam suvga tashlab olsa, juda dahshatli cho'kib turib, cho'kib yana chiqib, qirg'oqqa chiqadi. Qirg'oqqa chiqqandan keyin u uchun endi bu suv qo'rqinchli bo'lmaydi. U suv haqida juda ko'p ma'lumotlar olgan bo'ladi. Menda ham o'sha sharh ta'sir qilgan va qiyin ham bo'lgan. Haligacha eslayman hamda. Qolgan o'yinlarda unaqa yutqizib turgan o'yinda bo'ladi, tezroq tugasin deysa deyiladi, lekin yutqizig'iga ayniqsa bir o'rta paytlarda ko'nikib ham qoldik-ku, juda yomon paytlar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Juda anaqa o'zimizga olmaymiz, bu bo'lib turadigan narsa deb qarashga ham o'rganib qolingan. Lekin eng yodingizda qolgan, eng mazza qilib ishlagan sharhingiz qaysi? Agar 3tasini sanaylik desam. Eng yaxshisi, ikkitasi Eldor bilan sharhlangan o'yinlar bu. Final. Kuveyt bilan o'yin. Bitta final, bitta 2002. Final. Keyin Bobur bilan barq o'sha prezident tushib turib, kubok ko'targan o'yin ham, barq chempionlik o'yini edi. Bitta saralash o'yini ekan. U saralash ham final bilan barobar edi. Agar yutmasa O'zbekiston comeback qilgan buni ustiga. Yutmasa O'zbekiston qolib ketardi. Lekin Meksika bilan o'yini ham yoqqan. Meksika bilan o'rtoqlik o'yini o'ynab 3-3 qildik-ku, oxirida urib ketgan vaziyatlar. Shunaqa comeback sifat o'yinlar odamga baribir yoki oxir kubok olib kelgan o'yinlar rohatlanib ishlaydi-da. Va bu tarixda abadiy qoladi. Ha, keyin jamoani vakili ham bo'lib ketadi odam. Beixtiyor. Birga yonda turgandek bo'lib qoladi. Xo'p, mashhurlik nima va uni nimaga o'xshatasiz? Uning sizga eng katta zarari va eng katta foydasi. Pasternak degan shoir bir satri bor. Mashhur bo'lish odobdan emas degan. Endi bu shoir-ku, she'r-ku, shuni ko'pincha keltirib yuraman nimadir bo'lsa. Mashhurlikni o'zi juda ko'p qadimda kitoblarda zararlar haqida ko'p gapirilgan. Nimagadir? Keyin men tushunganman. Boylikni, mashhurlikni zararlari ko'proq gapirilishi kerak ekan deganman. Qaysi ma'noda? Chunki inson mashhur bo'lgandan keyin, boy bo'lgandan keyin u gaplarni olmaydi. Ololmaydigan. Qabul qilmaydi. Undan oldin olish kerak. Ali afandi har doim ko'ziga suvga jo'natgan paytda urar ekan-ku bolasini. Urib anaqa ko'zani sindirmalar ekan. Sindirsa foydasi yo'q deganda. Shuning uchun mashhurlikni baribir insonni qalbiy tomoniga, botiniga juda ko'p ta'sirlari bo'ladi baribir. Qiynaladi, boshqa qiladi. Endi albatta bu masalada tushunchalari bo'lsa odam. Lekin shu masalada tushunchalari bo'lmasa, ozgina o'sha mashhurlikni olib kelishi mumkin bo'lgan zararlarni bilmagan odamni hayoti fojia bilan tugaydi. Chunki u hech bo'lmasa o'zini saqlab qola olmaydi-da. Ko'p misol keltirganmiz, o'sha Yevropani geniylari bilan bizning geniylarni farqi, sharq geniylari. Sharq geniylari tarixda o'zini osmaganda, lekin o'zini otganlari bor Yevropa adiblarining ichida geniylar, jinni bo'lib qolganlar, Hemingwaylari bor, boshqalari bor. Yoki jinni-jinnida xullas. Schopenhauer masalan. Buni asosiy sabab baribir birinchidan qobiliyat zo'rligi, to'g'ri, da'vo balandligi. Shu bilan birgalikda o'sha mashhurlikni zararlari ham bo'ladi-yu odamda. Masalan, Lev Yashinni intervyusini ko'rgan edim. Ikkinchi bo'lib turib o'tira olmagan ekanda, zaxiraga tushib qabul qilmagan. Qabul qila olmagan.
Endi Liviya shuni qabul qila olmaydi. Shunaqa odamlar bor, ular o'z birinchi bo'lib tug'iladi-yu, birinchi bo'lib ketish kerak. Shuning uchun vahliroq futboldan ketgan. To'g'ri qilgan deb o'ylayman. Mana shu endi shunaqa, ya'ni yoshligidan haddan tashqari talant bo'lib qoladi. Ronaldo shuning uchun ba'zi narsalarni ko'tara olmayapti-da. Qiyin bo'lib turibdi hozirgi kunda va o'zini birinchi raqam deb biladi-yu, birinchi raqam deb bilish juda qiyin-da odamga. O'sha tomondan men maksimal harakat qilaman shu o'qigan bilimlarimiz va yaxshi tomoni menda bitta o'z baxtim bor deb o'ylayman. Shu esim kelib qoldi. Atrofimdagi tanishlarim bor, ana gapini oladigan tanishlarim. Ular ko'pda meni maqtamaydigan odamlar. Mana shu odam maksimal harakat qilish kerak atrofiga shunaqa odamlarni to'plab olish kerak. Menda tabiiy to'planib qo'yan shunaqa. Birinchidan adamlar. Hech qachon maqtamaydilar shu keyinchalik shaxsga qaytganimda endi yosh ham o'tdi, keyin shuncha narsalar ko'rildi boshlagandan keyin endi do'st bo'lib qoldilar-da. Oldinlari adamlarni lol qoldiraman deb turib ishlatardim so'zdan. Ya bir tinga qilmadilar, har doim bo'lsa. Shunaqa bo'lib kelganim. Keyinchalik shu shahrdan ketib boshqa sal qiyin kunlarda shuni eslab ham bekor etganman degan ekanlarimda. Endi bunda tuyg'ular boshqacha bo'ladi-yu. Birinchi adamlar, keyin atrof, misol uchun jurnalist yigitlar, misol uchun hattoki shogird deydiganlarim ham shu masalada xayrli aka hozir siz haqmassiz deydi-da. Menga og'ir bo'lishi mumkin o'sha lahzada. Lekin bu kerak odamga. Bu kerak. Tarixda misol uchun nima uchun asr saodatda haddan tashqari maqtaladi. U paytdagi mayli inson taqvosi, iymoni, e'tiqodi mayli bir tomonga qo'yamiz. Lekin ularni bir-biriga bergan bahosi ham shunaqa-da. Ular bir-biriga bor narsani gapirgan. Bo'lmasa ichida yaxshi ko'rgan. Yaxshi ko'rish bu albatta uni faqat maqtash degani emas-da. Yoki faqat unga yoqadigan gapni aytish degani emas. Yoki uni faqatgina haligi ustidan anaqa tanqid faqat tanqidam emas demoqchiman. Bor narsani aytish. Bor narsani aytadigan davr bo'lsa, odam o'zi rivojlanaveradi. Men u bilan rivojlanmayapman demoqchi emasman. Bu menga osonlik beradi. Misol uchun yerda turish menga yordam beradi-da. Chunki bar hamma tanishi, mashhur bo'lish, istalgan Yandex'ga o'tirganda tanish, boshqa qilish havolatib qo'yadi odam. Havolatib ham qo'ygan ko'p vaziyatlarda, lekin qaytib olishga ko'pincha atrofdagi odamlar yordam beradi. Balki shu. Eng keskin tanqidchi kim? Jamol Bobur. Bitta podkast qilamiz-da, misol. Endi oshirib yuboradi ham bir xillari, men oshirib yuboraman deb turib, o'zimni himoya qilaman, yaxshi aralovchiman deb. Lekin shu kerak-da, baribir. Shu kerak sal silkitib turish uchun. Bugungi avlod sharhlovchilarining sharhga nisbatan munosabati hayron qoldiradimi yoki xafa qiladimi? Ya'ni yoshlarni. Endi hozir bitta kanalda futbol ketyapti-da. Va bitta kanalda futbol ketayotgan paytda yoshlarning munosabati haqida bir aniq yoki oxirgi xulosam bera olmayman, noto'g'ri bo'ladi. Masalan, raqobat bo'lib turganda edi, aytsa bo'lardi-da. Mana shu joyda ko'ryapsan-ku nima bo'layapti deb turib. Lekin baribir boya Mirza Hakim akaning gaplarini bitta joni bor degan joyi har bir davrni o'zini sharhlovchisi bo'lishi, har bir zamonda yetilib kelayotgan yoshlardagi gap so'zlar ham boshqacha bo'lar ekanda. Men misol hozir sport telekanaliga kelgan yosh yigitlar bor. Yosh sharhlovchilar-da, u yoshi bir-biridan farq qilishi mumkin. Lekin ular keyingi avlod hisoblanadi. Misol kechroq boshlagan bo'lsa ham. Ha, misol Murod aka eng kattasi bo'lsa ichimizda Mirza Akmak xo'sh sharhlamayotdilar, Mirza Akmakga bo'lardilar bo'lmasa. Keyingisi Davron bilan men bo'lsam, o'rta keyin Davron bilan ham deyarli teng sharhga kirgan adashmasam, yo'q, keyinroq kelgan, to'g'ri. Dilshod. Dilshod bitta o'zi sal o'rtada ekan, bunday o'ylab qarasak. Keyin keyingilari bor, keyingilar har xil davrda kelgan uchun bitta avlodga qo'shilmadi, lekin uchta Muhammadiyor, Abror, Abdurashid keldi-ku, ular bitta avlod deb o'ylaymanda. Ulardan tepada turgan avlod desa bo'ladigan bu Orif bilan Hasan. Ya'ni bir paytda sizlarga ham shunaqa tuyulsa kerak. Ikkalasi o'xshash bo'lib boshlagan, keyinchalik yo'llari ham hani Sheran shogirdlari boshida Sheranni yo'shab turib, shunday etib turib, keyin o'zini yo'lini topa olardi-yu. Oxunjon Madaliyev, Muhriddin Xoliqovlar. Xuddi Orif bilan Hasan shunaqa bo'ldi-da. Men ana kuzatuv.
bu oxirgilaridagi sharh, emotsiya, tezlik, futbolchidan kech qolmaslik boshqalarga qaraganda yaxshiroq. Faqat ularni bitta narsasi bor deb o'ylayman. Ular sharhlovchilikdagi nozik nuqta bor. 5 yilgacha bu xalq, muxlislar roz bo'lmay turaveradi. O'ziniki qilib olmaydi sharhlovchi. Juda qiyin bo'ladi. 3-4 yil kerak bo'ladi. 5 yil deb hali grubo oldim-da. Ha bo'ldi, mana endi degan payt keladi. O'zi bilmay qoladi. Qanaqacha Orif bilan Hasanda yaqinda bo'ldi shu narsa. Hani aha mana degan joyi bor. Keyin maktab boshlaydi. O'zi bir yil oldin ham shuni sharhlab turgan bo'lishi mumkin, lekin u payt qabul qilmayotgan. Hatto bir yil oldin yaxshiroq ham sharhlayotgan bo'lishi mumkin. Men misolchi men oldin yaxshiroq sharhlagan bo'lishim mumkin, qabul qilinmagan paytim. Lekin menda osonroq bo'lganini sababi men juda tez qabul qilinganman o'zi. Maqtanib qo'yishim mumkin. Sababi burilish davriga to'g'ri kelgan. Endi transaksiyalar kuchaygan paytiga, ko'paygan paytiga va stil, uslub butunlay boshqacha bo'lib kelganligi uchun qabul qilib qo'yaveradi-da odamzod. Shundoq boshida ham qabul qilib qo'yaveradi. Hozir qiyin-da hozirgi yoshdagi. Nima qilsin? Ko'p narsalar kashf qilib bo'lingan. Haligi NTPda turganlarini uslubi bir-biriga umuman farqli, boshqacha shart. Plus ular hali beri tepadan tushmasligi aniq. Yo, men shuni aytmoqchiman-da. Shu narsani shunaqa o'ylaydi odam. Lekin asli voqelikda unaqa bo'lmaydi. Birdaniga odam qarib qolishi va birdaniga yoshlar kattarib qolishi mumkin. Men bu narsaga tayyorman, bu narsani bilaman. Shunaqa bo'ladi deb o'ylayman. To'g'ri, izlanib yurib, shular bilan teng bo'lib, maslachanki bo'lib qolish mumkin odam. Bu mumkin. Lekin bu baribir yoshlarni rivojini to'xtatib qo'ya olmaydi-da. Ular baribir o'zini o'zanida yoshda zamon baribir yoshdanikida. Hali ulardan keyin keladigan umuman TikTok avlodi kelishi mumkin. Umma xopni xop deb yozadigan avlod. Ular qanaqa sharhlaydi hali bilmaymiz. Lekin baribir imloviy xatosiz yozadigan avlod kelsa kerak, xolisa. Ular keladigan bo'lsa bo'lmaydi. Endi hozir odamlar yangilikka o'ch, har xil narsalar bo'lishini xohlashadi, lekin baribir sharhdagi klassik elementli qolish kerak. Xo'p, juda ko'p qiyoslashadi, juda ko'p savol berishadi, Davron Fayziyev yoki Xayrulla Hamidov. Masalan, solishtirish bo'ladi. Men Davronnikiga ham xuddi shu savolni bergan edim va sizga ham beraman. Agar Messi va Ronaldo deb solishtirsak sizlarni, kim Messi, kim Ronaldo? Uchinchi variant yo'q. Men ham ko'p ko'rganman shu gapni. Va baho berayotgan odam bor-ku. Messi, Ronaldo fe'lidan Messini, Ronaldoni sifatidan kelib chiqmaydi. Har xil yozishadi. Kimdir natijasiga qaraydi. Nimadan yozadi deb o'ylayman, o'zimni kashf qilyapman. U kimga muxlisligidan kelib chiqdi. Masalan, Ronaldo muxlisi bo'lsa-da, kimga Ronaldo degan bo'lsa, u demak, uni nazarida yaxshi baribir, ikkitadan bitta yaxshi deb hisoblaydi. Shunaqa deb o'ylayman, lekin uni bilmayman men kim muxlislik qilishini. Ammo futbolchilardan kelib chiqadigan bo'lsak, futbolchining xarakteridan kelib chiqadigan bo'lsak, talant e'tibori bilan Messi talant bo'lsa, bu mehnat qilish bo'lsa, Davron uzoq yillar faoliyat yuritgan, stabil. Stabil, lekin juda yoshligida kelgan. Va faqat va faqat talantini hisobiga kelgan deb o'ylayman. U talantni ochilishi to'g'ri Messiga o'xshab turib uzoq vaqt talab qildi. Bunaqa bo'lmadi-yu, ko'proq Zidanega o'xshab turib ancha vaqt o'tishiga kerak bo'ldi. Davronda ko'proq shu Messilik bor deb o'ylayman. Menda mehnatni samarasi ko'proq deb o'ylayman. Ya'ni siz Ronaldo. Ha, endi men Ronaldo, Messi. Bu qiyosiy masala. Futbolchilardan kelib chiqib aytaman. Davronda Messini elementlari ko'proq deb aytasiz. Xo'p, ketdik. Qolgan sharhlovchilarni ham birma-bir o'xshatib berasiz futbolchiga. O'zini xarakteridan, kayfiyatidan, uslubidan, ya'ni sizni olamingizdagi, sizni o'lchovingizdagi mutanosib tushadigan futbolchi bilan. Eldor Zlatan. Ikkalamiz sansirab gapiraveradi. Oltin to'ping endi deydi. Zo'r, zo'r, boshlanishi zo'r. Dilshodda italiyalik futbolchilarga o'xshatsa bo'ladi. Ya'ni o'zini olami bor, o'zini hech narsaga da'vo qilmaydigan, lekin tartibli, Totti deylik, Del Piero deylik, ana shunaqa san'atkor sharhlovchi. Endi aytib ketaverasiz, kim? Ketdik, Murat aka Rizayev. Barsadan kimdir? Yo'q, Murat aka Rizayev. Bavariyadanmi? Murat aka Rizayev
سال تپرا اولاد نامز ده مراتکه فیگولا. اوه. آرزو نریالگی متفرع نده برابر. دور سطل بود مگر نه لیکن شاخلوچ آدم ایلاجیوت شاخلوچ شاخلوچ مجبور کو مختاش کیم باشه خلیش. سطل بود مگر نه. اخ کشلی کشلی شد باشته احتمال من اصلر در کلیم با قوی. یویو شجای من تاش خلاصه نه لیکن شجای خواستم نه برابر. تمام بود خاله. خبرش میده. دنگل گپو. دنگلده دنگلده کتیک مراتا که دنکین یاش جهتن حسن بلن عارف مبه بلن خولنده پای قلیلی اولاد تارت شدیو قیسی برلگیم بلمه مرزا حکمه که تاختم مرزایر مرزا حکمه که تاختم مرزایر اینده اوشه دورنه آدمی که ماستی دیگم بسی اخباره که مثلا پلی بسی مرزا حکمه که مردانو برلده ام حیات لاره فیل لاره اخش میادیو، لیکن ترتب بلندی گنده دولتی که کرویف. جدی چرالیم ماست بود هم. ایلم بیت باره بلند شنا قرار. چونکی من مثلا دولتی که آنها دولتی که را قرض دار شاگرد صفت دیدم، مرزا که میگن شرق لاره نیشتیب شرق که قسم میگم شرق شرق لج بولم دم میگم من کو، لیکن یانگیلی بگم من. چونکه ابزار لبر شرده توسن 80 ایله، اوز درگیم ایت مگه نکنم هیچ بار که، شوند کورگم ما 50 متری، اوش سوز، الیج سوزگی ایت بار بلند کرپ کلش، اوش پایت چون جدی کتی انگلی بود. از بیکتره نه. موم شخص جرایم دو بگن این کلیگلی واقع نهت برادر اسمو، یادیز دخالم. نه سوز بلند بوده دمش شریگیز بلند یا چندیز این کلیگلی واقع. این شرکت اوزه شرکت اوزه اون فورس نجات خسابل نده اونلاین اون اینکه یه تست شرکت است خطا کردش کپیزیو خارخل تشخیص لباس کلی واقعیه تندم ده بودش لیکن خام کلی خام یغلی دیگه واقعیه سال باش خطر بوده اولدر لره بس زبست شرکت لردی مثلا یازبالیان یازبالیان همه کره رو پایش نکرد غاز غلط تیولش ممکن لیکن شنا قیم شونده من بیت سرالش بخشیدی 2022 یکی جهان چمپیوناتی که سرالش پرتغالی خوب کیت کم گالاندیش خوب کیت کم کلاس نمیتونست خوب کیت کم پرتغالی چکن گالاندی خوب کیت کم شونه بیت گروه تا بگه پرتغالی چکن گالاندی خالدر کیت کم اوشانه شهر لیانه کرپیتتم چکن اونا که بو جان لیفیر دکم نکن بولاده جان لیفیر د بگنه یاشرا چونکی جان لیفیر د خلقه ایش بطورگن بولده، آوازه سر سازده واسه بولده، یعنی تغلله سه بولده باشه واسه بونده، شونه زبس باز چوب یه چیکن، بر یرم ساز شرلگن مکه هلیسی که یاله ایتشده بولده، نمه دیشی بلمی، خیرول از نه ایشده بطورب سکین چون طورب، شونه خواه آوازین بلن نقش، آوازم پس وینده این ترشون، اون ما ایشت با میدیگن درجه ده، سویدینه با بیاز بولین گنده این یک ساعت بپیت کنده و من خسابه بلب تورب شرلا کنم. من اون پایتیم از گینه جان لیفیر لب تور ارده. جان لیفیر بلن کی این شرخش فرق نه بلرد کته بربر یاش بوزیم. قیل را مینوت بلد آدم غلط تیل داده خودیل پیر. از گی ایرش تیل. شونگه یغلا واری دیگه من که این قایت شرخ میاد. قایت شرخ میمند مثلا یه نوعی بار بدادم باش خوی شکروخ باش خوی اینه نه اوشان شرخ میمند. اون بلما خصاب نه چون بیت اون کی مرت شهر وارش بو قیرا خودشون گنرسه جان لیفیل لده باش گنرسه لده بولاده چون کوپ نه اسلام دم اساسا شری چیلی بله شهر لنجنده پارا بله چوفتی دی شهر لنجنده برابر مزه کوپ کلدرش مز بار ما داورم بله کوپ میکروفون ناوچر وار کلش مز میکنم که چیم آخری کلاسیکو دیم من در یه پردم کلی وارده که جهان چمپیوناتی فینال داره ور غلطش هست خالدی داره وزبا چون اینکه کلی کی کوتاه گند اینکه خاله نچک پیتا دیگه درجه ده کلی کی پرده این بیاد بلند نیست تا سوار کلی اپن تخمینم باهی کور شودیه دادم باش خالد شیسی کسی کورش میمیم من بر نسل دامیت که تو را دونه کنن سر ده شو بار اسلام دادم. خب شهر لو چون قسمتی گذاشتن ارسال نمی‌کنم.
sharhlovchini qismatiga yozilgan 3 ta narsa. Birinchisi xeyt, baribir. Baribir. Chunki ikkita tomonni o'rtasida turadi doimo. U aktyor emas, teatrda chiqib turib, bitta tomoshabin, bir tarafli tomoshabinni qarshisida turadigan. Ikkitaga turadi. Ikkitasidan bittasiga bar yoqmaydi. Ideal sharhlaydigan, juda odobli, hech qanaqa piching qilmaydigan sharhlovchilarga ham xeytlarni ko'ramanda, to'g'ri qilar ekanman deyman. Va bu shungaki, men kimligini aytmayman, shungaki agar gap topishdimi, demak bu odam zo'r. Men xafa ham bo'lmasam bo'lar ekan degan ma'noda. Men o'zi haqliman ham-ku deyman, o'zim shu gapni olib borgan bo'laman, shunga yaqinroq ham olib kelib qo'ygan bo'laman deyman. Xeyt. Ikkinchisi qismati baribir xalqni odam bo'lib qoladi. Sharhlovchi o'ta xalq odami deb o'ylayman. Hamma taniydi, hamma biladi, hamma o'zini kelib hisoblaydi. Hamma taniydi va qanaqa taniydi? Masalan, uchun artistlarni ham tanishadi, aktyorlarni ham tanishadi, lekin ular baribir tepadagi odam bo'lib ko'rinadi xalqqa. Sharh bo'lsa kuniga ko'ndi. Istalgan odam kelib siz bilan gaplashadi. 1.5 soat gaplashadimi, uyini odam bo'lib qoladi odam. Shu o'tiribdi. Shuning uchun ham juda ko'p hozir yosh yigitlar, yoshlar sharhlovchi bo'lishga ishtiyoqmand bo'lib qolishdi-da, qiyinligini bilishmaydi. U gapirib o'tiribdi-ku mana deydi-da. Futbol ko'rib gapirib o'tiribdi. Men ham bilaman deydi, keladi, lekin bu yoqdagi azobini bilmaydi endi. Mayli, bu boshqa masala-ku. Shuning uchun o'ta xalqni odammiz. Uchinchisi So'nggi kunlarda baribir juda ko'p shov-shuvga sabab bo'ldi totalizator bukmekerlik kompaniyalarini kirib kelishi va agar bu kirib keladigan bo'lsa futbolni barcha qismiga kirib keladi. Bunga sizning reaksiyangiz, agar sport kanalida mana shu reklama ketadigan bo'lsa futbollar orasida sizning pozitsiyangiz? Endi pozitsiyam ana, endi qanaqa pozitsiya bo'lishi mumkin bu narsaga. Keyin ba'zi joylarda o'qiyapman, shu kirib kelsa legallashadi, keyin pul o'zimizda qoladi va ba'zilar aroqqa misol qilib aytishyaptida. Misol uchun bir joyda bir joy butkada sotiladi, o'sha joyda odamlar ichadi, nari yoqda ichmaslik uchun. Angliyalarda ham bor, juda dunyoda haligi jinoiy kodeksga kiritilgan ashyolar ham sotiladigan joylar bordi, lekin nazoratga osonroq, o'zini o'sha hududida qiladi, bo'ldi, keyin ketadi deydi. Bu pozitsiya bor dunyoda, lekin bu narsalarga o'xshamaydi. Totalizator. Solishtirib bo'lmaydi. Mutlaqo bu narsa emas. Bu bir borib turib odamlarni ko'zini oldida sotib olinadigan narsa emas. Bu maxfiy o'ynalganda juda katta pullarga tushib qolish mumkin bo'lgan narsa. Bu ko'rinmaydigan narsa-da. Mana hozir hali ruxsat berilmagan holatda qancha mojarolar, to'g'rimi? Dahshat keskinlik ketyapti ijtimoiy tarmoqlarda ham. Oldin odamlar bir gunoh qilishdan baribir qo'rqadi-yu, ya'ni xudodan qo'rqishni bir chetga suramiz. O'zi umuman odamlarning ichida malomat yo'qolib ketmayam deb ham qilmaydi. Qo'pol qilayotganda bir yomon ishni qilish uchun qanaqadir bir axlatxonaga borish kerak-da, to'g'rimi? Yoki qimor o'ynash uchun filmlarda ham ko'rsatiladi. Hamma joy tasavvurimizdagi joylarga boradi. Va uni kimdir ko'radi, masofasi bor, ko'p narsalardan voz kechadi-da endi hayotda. Lekin bunda juda masofalar yaqin-da. Mana bo'ldi shu telefonda. O'zi shundoq ham oson zamonda yashayapmiz. Inson o'zidan o'zi, o'zidan boshqa hech kim qolmaydigan zamonda turibmiz. Ay, o'zini kuchi yetmasa bo'ldi, hech kim uni to'xtata olmaydi. Keyin buni yomon tomoni ertaga legallashgandan keyin barcha sferaga kirib keladi baribir. Keyin reklama huquqi kuchayib ketib qoladi. Endi mumkin bo'ladi, qo'pol qilayotgan. Va mumkin bo'lgandan keyin e'tibor bermayotgan odamlar ham bu azartda baribir. Bu aroq emas, bu falonchini oldiga borish emas, legallashtirish so'ralayotgan narsalar emas. Bu butunlay boshqa jinsdagi narsa, butunlay boshqa tomondan rivoj oladi. Buni keyin oqibatlari ayniqsa misol uchun o'ta rivojlangan davlatlarda bu narsani xavfi bo'lmasligi mumkin. O'zini odamlar qilib yurish mumkin. Bizda bir lotereya chiqqan paytda odamlar jinni bo'lib o'ynadi lotereya. Omad loto. Ha, nimaga? Baxt qushi. Ha, shunaqa tez boyib qolishga havasmandlik bordi.
Bu nimadan? Ezilishdan, uzoq vaqt misol. Barcha muammolarni bir kunda yopib yuborish. Muammolar borligidan, muammolar ko'pligidan shu muammolarni shu Rossiyaga bormasam shu yerda bartaraf qilib olaman deb turib, qars etib pikadi. Hatto misol yutib turgan odam ham bilsinki, kimnidir hani juvarmay qilish hisobi yutib turgan bo'ladi-da. Xato yutganida ham. Ha, olim gapi bor edi. Gunohlarni ba'zilari faqat Xudoning oldiga qoladi jazosi. Lekin yerni o'zida jazolanadigan, yerni o'zida hamma ko'radigan jazolar bor. Men shuning ichiga qimorni kiritgan. Chunki qimor oilani ham haqida endi u jamiyatga ta'sir qiladigan narsa. Atroflar, bolasi bo'ladi, boshqa bo'ladi, ko'zi ko'rib qoladi. Keyin yomon tomoni bu azart, azart degan so'z zo'r tushadi-da bu yerda. Kengisini yutib olaman deb turib yana kirishib ketish ehtimoli bor-da. Mana shu xavf borligi uchun meni pozitsiyam shu. Agar sport kanali bu reklamani oladigan bo'lsa, sizni shaxlaringiz, ya'ni o'yin paytingizda bu narsalar ketsa, sizni harakatingiz keyingi. Endi mana sharhlovchi bo'lmagan paytim ham bo'lgan-ku, qiyin emas. Tushunarli. Xo'p, blitz qismini olamiz. Qisqa savol beraman. Ey, 1 soatdan o'tib ketdi. Tez-tez savol beraman, tez-tez javob blitz bilan tugatamiz. Men blitz qora qolaylik, tushunmadim o'zim. Tamam. Qachon oxirgi marotaba yig'ladingiz va nimaga? Oxirgi marotaba men ba'zan qanaqadir kontentlar ko'rib qolsam, ko'zimdan yosh keladi. Endi oxirgi payt endi ko'proq yig'latgan narsa bu aniq bir davlatning bir kichik xalqga qilayotgan zulmi ko'proq yig'latdi. Chiqib qolsa o'shadan ko'rganimda yuragi ko'tarmaydi. Rejalashtirgan, ammo hali hamon amalga oshira olmayotgan ishlaringiz ko'pmi, kammi? Yo'q, men o'zi rejasiz bo'laman juda. Shuning uchun tartib bilan, masalan, kursuga chaqirsanglar ham bir kun qo'yanda yoki o'sha kuni gaplashaylik mana, shunaqaroq tuzaman. Futbol sizga ko'proq narsa berdimi yo futbolga siz ko'proq berdingizmi? Yo, futbol menga ko'proq bergan. Ishonch yoki shubha, qay biri ustuvor bo'lishi kerak? Endi qaysi masalaga bog'liqdi? Endi ishonch ishonchga qurilish kerak bo'lgan masalalar bor alohida, lekin ko'p narsaga baribir shubha ostida qarash kerak. Barcha zamonlardagi eng yaxshi 3ta o'zbek futbolchisi kim? Navbati bilan sanab bering. Ha, birinchiga boraladi. Albatta. Shu o'tgan asr 3ta o'yinchisini faqat tartibini o'zgartirib aytaman. Menimcha Abduraimov 3-chi o'rin bo'lsa kerak, 2-chi o'rin Krasnitskiy, 1 Qosimov. Odamlarning siz haqingizdagi fikri sizga qay darajada muhim? Muhim, baribir odamlar bilan ishlaymiz. Odamlar tufayli pul topyapmiz. Men uchun o'ta muhim. Barcha zamonlardagi eng yaxshi 3ta o'zbek futbol murabbiyini sanab bering. O'zbek murabbiy? Futbol murabbiy. Yunileyev. Abramov. Rustam Akramov. Ketdik. Yana ham qisqartiramiz. Berdiyev yoki Qosimov? Murabbiy sifatida. Albatta. Berdiyev. Shatskix yoki Levchenko? Levchenko. Samvel Babayan yoki Ivan Boshkovich? Babayan. Masharipov yoki Shomurodov? Shomurodov. 3-1 hisobidagi g'alaba yoki 2-0 hisobidagi g'alaba? 2-0. So'nggisi kuch nimada? Va nima uchun? Kuch adolatda. Samimiyatda. Adekvatlikda. Bugun juda tig'iz vaqt grafikiga bo'lishlarga qaramasdan kelib biz bilan 1,5 soat suhbatlashibdilar. Ustozga minnatdorchilik bildiramiz va so'nggi so'z o'rnida fikrlaringiz bo'lsa marhamat. Shuncha gapirgandan keyin so'nggi so'z qatar deydi. Bo'ldi, mana shunisini so'nggi so'z qilib qolamiz bo'lmasam. Bo'ldi. Barchaga rahmat, Beeline TV'ni kuzatishda davom eting. Bo'ldi, ustoz.